Mast holatda yo'lning o'rtasidan harakatlanib kelayotgan fuqaroni to'satdan avtomobil urib yuboradi va navbatchiligimiz vaqtida u juda jiddiy jarohatlar bilan shifoxonaga olib kelindi. Ma'lumotlarga ko'ra, o'rta yoshdagi bu erkak spirtli ichimlikka mukkasidan ketgan va aynan voqea sodir bo'lishidan biroz oldin ham u alkogol do'konidan chiqib, yo'lning avtomobillar uchun belgilangan qismiga chiqib ketadi. Natijada tezlik bilan kelayotgan haydovchi to'xtashga ulgura olmay qolganligidan yo'l transport hodisasi ro'y beradi. Ichkilik nafaqat organizm uchun, balki xavfsizlik uchun ham katta zarar ekanligini yana bir marta guvohi bo'ldik. Bemor ahvoli o'ta og'irligicha baholanmoqda. Bosh miya jarohati, bosh miya latiyishi, ahvoli hushi o'zgarmasligi, 4-chi qovurg'adan 8-chi qovurg'aga chap taraflama, 10 taraflama 4-chi qovurg'adan 6-chi qovurg'aga sinishi, ko'k nafas yo'q jarohati, 10 taraf oyoq sinishi bilan baholanadi. Bemorimiz ahvoli hozirda o'ta og'irligicha baholanadi. Hozir sun'iy nafas apparatiga olingan. Bemorimiz qon bosimi nostabil. Hozirgi paytda nevrokirurglarimiz, travmatologlarimiz tomonidan tez tibbiy yordam ko'rsatilmoqda. Muammoning konidir aroq, undan ko'ra tinchgina yurgan yaxshiroq degan so'zlarni eslatib yuborgan ushbu bemor nima sababdan o'zini eplay olmaydigan darajada spirtli ichimlik ichgani bizga qorong'u. Ammo bu fojiyadan keyin xulosa chiqarilmasa, natijasi bundan da og'irroq bo'lishi tayin.